ikki ming o'n uchinchi yil yigirma uchinchi sentyabr kuni erta tongda sakkizda onamiz jonlari uzilgan bo'lsa idoraga xabar berdiu boshqalarga xabar berishlik endi xayolga sig'madi ko'ngilga ham sig'madi biz yo'lga chiqib ketdik xudoni fazli bilan biz haqiqatda yo'lda tez yurdik deb o'ylayman lekin qarang biz borishimizdan avval hazrat yetib borgan biz uyga borsak hazrat keldilar deyishdi işte. o'yladim hazrat boshqa odam bo'lsa kerak chunki endi men farzand sifatida bo'lib ham o'sha uydagi onam bilan birga turadigan akam ham bizni uyimizda edi hajga ketadigan taraddudni qilib bizni uyimizda edilar toshkentda edilar hayron bo'ldim keyin kirsak hazrat o'tiribdilar alloh rahmat qilsin onamiz bilan xayrlashdik bizni kutib turgan edilar u kishi o'zlari tobutni ko'tardilar man ko'p hazrat bilan janozalarda qatnashganman lekin u kishini qo'llarida yelkalarida tobut ko'targanliklariga guvoh bo'lmaganman lekin onamizni shu janozalarda o'zlari hatto to moshinaga borguncha bo'ladigan qadamlarda ham shu yelkalaridan tobutni qo'ymasdan o'zlari ko'tarib borib keyin janozalarni o'qiganlarida bir so'zni aytgandilar bu ona oddiy ona emas balkim ikkita farzandini dinni xizmatiga tayyorlab qo'ygan ona deb juda bir ehtirom qilgandilar shu alloh rahmat qilsin ustozimizni hatto mana shu bitta shogirdga eng bir hayotida nima deydi og'ir bir kunlarda yoki eng yaqin insonni yo'qotgan paytida mana shu hozirgi aytayotgan ishlar inson masalan biz qaysi yoshga kirsak ham qaysi bir maqomni topsak ham hazrati bu xizmatlarni hech qachon unutmaymiz albatta alloh rahmat qilsin ustozni